Салам алейкум. У нас обои, Алейкум. Обои одинаковые, да? Как? Обои одинаковые, как у тебя. O'xshaydi. У меня золотые. А, kechirasiz. Siz qayerdansiz? Азербайджан. A, Ozarbayjon. Juda so'z. Men juda xursand. Sizga Казахстан. Yo'q, men Ryazandan. Men Moskvada ishlayapman. А, Moskva. Узбек. Yo'q, tatarman. Татарман. А. Что делаешь на Москву? Ishlayapman. Ne iş yapma? Elektrik. А. Очень хорошо, рад за тебя. Хорошо. Xudoning sho'xligi bizlarga yaqinlashdi. А, Tavba понятно. qilish kerak. Siz qalay nechik? Yaxshimi? Ne kare? Siz yaxshimisiz? Yaxşı olmağa çalışıyorum. Xudoga shukur. Sizga otamiz Xudo va Rabbimiz Iso Masihdan inoyat va tinchlik bo'lsin. Olsun. Xo'p, xayr.